Yoshlar teleradio kanalida Avtopatrul dasturi o'z namoyishini boshladi. Keyingi daqiqalar davomida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan reyd tafsilotlarini hukmingizga havola etamiz. Ko'proq Buxoro viloyatidan tayyorlangan lavhalarimiz ko'pchilikning e'tiboridan chetda qolmasa kerak. Demak, yaqin 40 daqiqani shunchaki o'tkazib yubormang. Yoshlarda qoling. Qadim Buxoroda yana bir munavvar tong otdi. Bahorning iliq tafti qalblarga ezgulik ulashishni boshladi. Subhi sodiqda o'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan Komiljon Ortiqov ham kunni jismoniy faollikdan, ertalabki badan tarbiyadan boshladi. To'g'ri-da, kunlik ishlar jismoniy chiniqishga asoslangan inspektorning bu odati unga yangicha shijoat bag'ishlaydi. Bu yil 30-chi bahorni qarshilayotgan Komiljon mana 10 yildirki ichki ishlar tizimida samarali mehnat qilib kelmoqda. U shu qisqa davr ichida o'z kasbiga fidoi inson ekanini amalda isbotlab bo'ldi. Ota-ona o'giti, ustozlar sabog'i uni chinakam yurt posboni etib tarbiyaladi. Bunday mahal kishining o'zida ham albatta qobiliyat va intilish ham bo'lishi kerak. Mana shu ikki jihatni hamroh aylagan qahramonimiz o'z oldiga katta maqsadlarni qo'yib, harakatni dadil davom ettirmoqda. Shu yoshligimdan shu ichki ishlar sohasiga amakilarim, otam ishlaganlarimi shu sababmi havas qilib kelgandim. Xudoga shukrki, harakat qildim. Ichki ishlar xodimi bo'lish nasib qildi. Shu ichki ishlar safiga xizmat qilish, yurtimga, vatanimga sadoqat bilan xizmat qilish shu nasib qildi. 2011 yildan shu ichki ishlar organlariga xizmat qilib kelyapman. Xizmatim mashaqqatli, qiyin bo'lsa ham, lekin shu kasbimni yaxshi ko'raman. Shu kasbimni yaxshi ko'rganligim uchun o'zimga yoqadi. Kasbim nimagaki shu xalq orasida, shu xalqning tinchligini, shuni farovonligini ta'minlab, o'zim ham shu qaragan vaqtim, yo'lda ketayotgan vaqtim, shu ichki ishlar xodimini ko'rgan vaqtimda bir havas qilib qarasimda, ichki ishlar xodimi mana ajralib turadi. Xalqimizni tinchligi uchun xizmat qiladi. Shunga havas qilib, mana ichki ishlar xodimi bo'lish nasib qildi. Shu yo'l patrul xizmatiga 2015 yil shu Oliy akademiya kursini o'qib, ichki ishlar yo'l harakati xavfsizligiga ishim xizmatimni boshlaganman. Yo'l harakati xavfsizligi boshqa xizmatlarga qaraganda sal qiyinroq, o'zgina qiyinroq. Lekin mashaqqatli bo'lsa ham shu kasbimdan faxrlanaman. Viloyat ichki ishlar yo'l patrul xizmati boshqarmasi, yo'l patrul xizmati otryadi 1-chi safarbar guruhi, yo'l patrul xizmati katta inspektori. Ha, Komiljon Ortiqovning 2012 yilda boshlagan faoliyati mana shunday ko'rinishga ega. Mashaqqatli pillapoyolardan odimlab borayotgan qahramonimizning kelajakdagi rejalari yanada ulkan. Buning uchun u har bir ishni ota-ona, oila davrasida hammaslak bo'lib boshlashga odatlangan. Ish boshida esa bo'lim va bo'linma boshliqlari uning mehnatini alohida qadrlashadi. Qishning izg'irini, yozning jaziramasi, bahor va kuzning o'zgaruvchan ob-havosida ham ko'chada yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashga kamarbasta Komiljon xizmat burchidan so'ng mo'jazgina tomorqasida ham ishlashni xush ko'radi. 90 bosti mahsulotlardan tortib sabzavot va poliz ekinlarining bar avj rivojlanayotgani albatta peshona teri mahsuli desak mubolag'a emas. Endi ishdan keyin ishda har qanday holatlar bo'ladi, ziddiyatlar bo'ladi, har qanday bir haydovchi bilan gaplashasiz. Shu ishdan keyin kelib, ana shu o'zimni tomorqamga bir shunaqa qishloq xo'jalik ishlar bilan shug'ullangan vaqtlarim nima deydi bir madaniy hordiq deydim, endi bir miyaga dam berish deydim, yo boshqa nimaga chalg'itishmi, bir maza qilib bir dam olganday bilasizda, shu toza havoga, bog'ga ertangi kunga borib shu ishni olib borayotgan vaqtida shu yana miya nima deydi dam olgan bo'lsa, agar yaxshi fikr, yaxshi nima ishingizga ham nima deydi rivoj bo'ladida, ishlab yaxshi ishlab bilasiz. Qush uyasida ko'rganini qiladi degan naql bejiz aytilmagan. Kichkina Kamronbek ham bugun otasining xizmat libosiga havas bilan qaraydi. Ko'p vaqtim shu
ishda bo'lganligi sababli baribir ishdan keyin kelib o'sha farzandimni tarbiyasiga, shu huquq-atvoriga, shu bilim olishiga, kelajakda bir o'qimishli inson bo'lishi uchun ta'lim tarbiya berishga harakat qilaman. Shu oila mana shunday qarashlar qaror topib borishi kelajakka tikilgan eng katta sarmoya desak xato bo'lmaydi. Turmush o'rtog'im ham ishda ham uyda juda ham faol, talabchan kishi. Biz o'g'ilchamizni ham kichki ishlar xodimi qilib, hozirdan yoshligidan tarbiyalab boryapmiz. Shu o'rinda serjant Komiljon Ortiqovning kunlik ish faoliyatiga ham biroz to'xtalsak. Yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash uchun xodimdan katta bilim, malaka va matonat talab qilinishi bor gap. Boz ustiga nafaqat huquqiy savodxon bo'lish, balki muomala madaniyati ham yuksak shakllangan bo'lishi lozim. Yo'lda endi har qanday jarayonlar bo'ladi. Shu fuqarolar bilan, shu haydovchilar bilan, har xil haydovchilar bor-da, ularni psixologiyasi har xil. O'shanga qarab shu oliy o'quv yurtida bizga bergan ta'limlarga, shu bilimlarga tayanib uni xarakteriga qarab unga muomala qilib, ular bilan ziddiyatga kelmasdan shu xizmatimizni olib borish bizani vazifamiz. Nimagaki tinchlikni ta'minlash, shu yo'lda bo'ladigan har qanday holatlarni oldini olish, endi haydovchini tushunish, haydovchi bu har qanday kayfiyatda kelayotgan bo'ladi, bu misol oilasida yoki boshqa bir qiyin vaziyatga qo'l borayotgan bo'lishi mumkin, misol o'g'li farzandi kasal bo'lishi mumkin yoki oilasida biron janjal bo'lgan bo'lishi mumkin, o'shani bir bartaraf qilishmi yoki tushungan holda o'shanga bir baho berib qonuniy qaror chiqarish kerakda. Unga endi yo'lda yo'l harakat xodimiman deb unga qanaqa holatda bo'lganiga taqdirda unga chora ko'rish emas, avvalambor bizani vazifamiz shu xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish. O'z nomi bilan komillikka intilib yashayotgan qahramonimiz shu vaqtga qadar 2 marotaba boshqarma tomonidan munosib rag'batlantirildi. Jamoa orasida mehnatlari qadr topdi. Bunday e'tibor albatta xodimni yanada ko'proq ishlashga da'vat qilishi bor gap. Mashaqqatli mehnatning mukofoti totli bo'ladi deyishlari bejiz emas. Bu esa kishini o'zgalarga o'rnak qilib ko'rsatishda asos vazifasini o'taydi. Niyatimiz serjant Komiljon Ortiqovdek vijdonli, adolatli va keng tafakkurli xodimlar ko'payishi, ular bois yo'llarda, jamiyatda turli ko'rinishdagi huquqbuzarliklar, jinoyatlar kamayishi, davlatimizning farovon kunlari bardavom bo'lishidan iboratdir. Xabaringiz bor, yurtimizda haftaning har juma kuni yo'l harakati targ'iboti kuni deb belgilangan. Shu munosabat bilan Buxoro viloyati yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari jamoatchilik vakillari bilan hamkorlikda aholi orasida harakat qoidalariga amal qilish ko'lamini kengaytirish maqsadida yangicha targ'ibot usulini tashkil etishdi. E'tiborlisi, yo'l posbonlari endilikda olis qishloq va mahalla hududlariga mana bunday ko'chma avtomaydoncha bilan tashrif buyurishmoqda. 4 5 hajmli mazkur avtomaydoncha yo'l belgilari, yotiq chiziqlari hamda svetofor maketlaridan iborat bo'lib, targ'ibot ishtirokchilari bu yerni kuzata turib, avtomobil yo'llarida harakatlanish qoidalari bo'yicha to'liq tasavvurga ega bo'lishadi. Ushbu targ'ibot maydoni ayniqsa umumta'lim maktablarida tashkil etilgan tadbirlarda bolajonlarning qiziqishlariga sabab bo'lmoqda. Tadbirda ular tartibga soluvchining ishoralari hamda qanday ma'nolarni anglatishi, qaysi yo'l belgisi ta'sirida qanday harakatlanish lozimligini yanada chuqurroq bilib olishdi. Mana bugun Buxoro viloyati ichki ishlar xodimlar tomonidan harakat xavfsizligi oyligi tashkillashtirilgan bo'lib, bu yoshlar ittifoqi tomonidan ochiq maydonda tashkillashtirilgan tadbir hisoblanadi. Bahoriy kundagi bu ajoyib bizga pozitiv kayfiyatlarni baxsh etmoqda. Buxoro davlat universitetining 5-3 milliy g'oya, ma'naviyat asoslari va huquq asoslari yo'nalishi talabalari bilan bu tadbirlarda ishtirok etdik. Bu yerda biz talabalarimiz bilan real viktorinada ishtirok etdik. Real turmush tarzidan savollar berildi, o'yinlar tashkillashtirildi. Bunda biz o'zimizning yo'l harakati qoidalari bo'yicha huquqiy savodxonligimiz oshdi. Albatta, bu talabalarning kelajakda piyodalar ishtirokchisi sifatida ham ularning savodxonligini oshishiga turtki bo'ladi. Buxoro viloyatining G'ijduvon tumani Arbichan mahalla fuqarolar yig'ini Setalon qishlog'ida joylashgan 18-sinf umumta'lim o'rta maktabda o'quvchilarning
yo'l harakati qoidalari bo'yicha huquqiy savodxonligini oshirish va ularda amaliy ko'nikmalarni hosil qilish maqsadida ko'chma avtomaydoncha loyihasi amalga oshirilmoqda va Buxoro viloyati G'ijduvon tumanidagi mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti ishchi xodimlari bilan kelib, ushbu joyda amaliy o'quv mashg'uloti tashkil etildi. Targ'ibot uchrashuvi davomida o'quvchi yoshlar ikki guruhga ajratilib, yo'l harakat xavfsizligi doirasidagi bilimlari savol-javob tarzidagi musobaqa orqali sinovdan o'tkazildi. Shundan so'ng ko'chma maydoncha Buxoro shahridagi 17-sonli umumta'lim maktabiga yo'l oldi. Tadbirni katta qiziqish bilan qarshi olgan bolajonlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga soha mutaxassislaridan atroflicha javob olishdi. Savol-javob viktorinalarida ishtirok etganlarning yo'l harakati qoidalari bo'yicha nazariy bilimlari chinakam avtomobil yo'l ko'rinishini kasb etgan maydonchada amaliyot bilan uyg'unlashtirildi. Bugun yo'l patrul xizmati inspektorlari xodimlari tomonidan bizga huquqiy bilimlar berildi. Bundan o'zimizga kerakli maslahatlarni oldik. Biz bugun tahsil olayotgan 18-chi umumiy o'rta ta'lim maktabimizda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan maktabimizda avtoko'chma maydoncha tashkil etildi va bizga bu tadbir davomida yo'l harakati qoidalari haqida ma'lumotlar va albatta ko'nikmalar berib o'tishdi. Biz bu tadbir orqali nima qanday xulosaga keldik? Yo'l qoidasi umr foydasi, zeroki biz o'zimizni oilamiz va vatanimiz uchun asrashimiz kerak. Bu kabi targ'ibot tadbirlari viloyatning barcha hududlari bo'ylab tashkil etilmoqda. Aholi salomatligini mustahkamlash va xavfsizligini oshirish, ekologik osoyishtalikni ta'minlash mamlakatimizda ekologik xavfsizlikni ta'minlashga muhim siyosiy masala sifatida qaralmoqda. Atrof muhitni va aholi salomatligini muhofaza qilish maqsadida bugungi kunda izchil ishlar olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasining qo'shma ko'rsatmalari hamda viloyat hokimining farmoyishiga asosan Buxoro viloyatida 2021 yil 10-apreldan 10-may kuniga qadar toza havo oyligi tadbiri o'tkazilmoqda. Mazkur oylik viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi hamda viloyat davlat sanitariya epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatligi boshqarmalari bilan birgalikda namunali olib borishmoqda. Ushbu oylikni o'tkazishdan asosiy maqsad atmosfera havosiga avtotransport vositalaridan chiqayotgan zararli gaz va ifloslanishni kamaytirish, uning oldini olish, ularning zararlilik darajasini tekshirish bo'yicha davlat nazoratini kuchaytirish hamda avtomobillarga yoqilg'i quyish, texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalarida, avtokorxonalarda, avtomobil yo'llarida atrof muhitni muhofaza qilish qoidalariga rioya etilishini nazorat qilish hamda tadbir davomida avtotransport vositalaridan atmosfera havosiga chiqayotgan zararli gazlar miqdorini maxsus uskunalar yordamida ekologik ko'rikdan o'tkazishdan iborat. Ma'lumki, dizel yonilg'isi va benzinda ishlaydigan avtotransport vositalari harakatlanganda havoga is, uglevodorodlar, boshqa turli birikmalar, kanserogen moddalarni chiqarib yuboradi. Ular inson salomatligiga jiddiy xavf soladi. Albatta, ko'p narsa bu yerda avtotransport vositalarining texnik va ekologik sozligiga ham bog'liqdir. Buxoro viloyat hokimining farmoyishiga asosan 2021 yil 10-apreldan 10-may kuniga qadar Buxoro viloyat hududida toza havo tadbiri o'tkazilmoqda. Mazkur oylikda barchani faol ishtirok etishini va haydovchilarimizdan transport vositalarini o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazishlarini so'rab qolamiz. Toza havo tadbiri davomida avtotransport vositalaridan chiqayotgan zararli gaz miqdorini o'lchash jarayonida belgilangan me'yor darajasidan yuqoriligi aniqlangan taqdirda qonunda belgilangan tartibda chora ko'rilishini eslatib o'tamiz. Tadbir Buxoro viloyati hududidagi barcha avtotransport vositalari maxsus qurilmalar yordamida nazoratdan o'tkazilmoqda. Shu bois siz ham toza havo tadbirida faol ishtirok eting va avtotransport vositangizni soz holatda harakatlanishini ta'minlang. Mart kunidagi transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish tartibini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan ME maxsus toifadagi transport vositalari faqat tadbirkorlik subyektlari tomonidan texnik ko'rikdan o'tkaziladi. 2021 yilning 1-sentyabridan boshlab xorijiy davlatlarga chiqadigan transport vositalaridan tashqari barcha avtomobillarga texnik ko'rikdan o'tkazlik to'g'risidagi talonlarni berish amaliyoti bekor qilinishi belgilangan. Texnik ko'rikdan o'tkazilgan transport vositalari to'g'risidagi ma'lumotlar mazkur nizom asosida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasining texnik ko'rik avtomatlashtirilgan axborot tizimiga kiritib boriladi.
jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifali yengil avtotransport vositalarini ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlarida qayta ro'yxatdan o'tkazishda, ya'ni oldi-sotdi, hadiya, meros shartnomalari asosida qayta ro'yxatdan o'tkazishda, qayd etish guvohnomalarini va davlat raqam belgilarini almashtirishda texnik ko'rikdan o'tkazish faqat tadbirkorlik subyektlari diagnostika markazlarida amalga oshiriladi. Hurmatli fuqarolar, bu orqali siz avtomashinangizning texnik sozligiga to'liq ishonch hosil qilib, ortiqcha ovoragarchilikdan xalos bo'lasiz. Vaqtingizni tejagan holda transport vositangizni qayta ro'yxatdan o'tkazish imkoniga ega bo'lasiz. Hurmatli fuqarolar, siz o'zingizga tegishli bo'lgan M1 toifadagi yengil turdagi transport vositangizni qayta ro'yxatlashga taqdim etishingizdan oldin transport vositangizni tadbirkorlik subyektlariga qarashli diagnostika markazlaridan texnik ko'rikdan o'tkazib, ular tomonidan taqdim etilgan ma'lumotnomani hujjatlaringizga ilova qilgan holda Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi ro'yxatdan o'tkazish bo'limiga topshirishingiz so'raladi. Fuqarolarimizga buning yana bir ahamiyatli jihati shundan iboratki, jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifali yengil avtotransport vositalarini tadbirkorlik subyektlari diagnostika markazlarida yakuniy ma'lumotnomani ilova qilgan holda qayta ro'yxatlashga hujjatlar topshirilgan ushbu transport vositasini yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan qayta texnik ko'rikdan o'tkazilmaydi. Demak, texnik ko'rik uchun to'lovlar ham undirilmasligini eslatib o'tamiz. Harakat xavfsizligi oyligi hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30-avgustdagi yo'l harakat xavfsizligini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida Buxoro viloyatida ham harakat ishtirokchilarini yana hushyorlik va sergaklikka chorlash bo'yicha yangicha tartib qoidalaridan keng foydalanilmoqda. Maktab o'quvchilari ishtirokida sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar eng ustuvor vazifalar sirasiga kiradi. Buxoro shahridagi 19-sonli maktabda ham yo'l harakat qoidalari yuzasidan o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Shuningdek, bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish yuzasidan maktab o'quvchilariga qo'shimcha tavsiyalar berildi. Qatnashchilar tomonidan yo'l harakati qoidalari yuzasidan berilgan savollarga viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari javob berishdi. O'quv mashg'uloti qiziqarli va savol-javobga boy tarzda o'tib, barcha qatnashchilar yo'l harakati qoidalari yuzasidan o'z bilimlarini yanada mustahkamlab olishdi. O'quvchilarga yo'l harakat qoidalarini o'rgatish, ularda xavfsiz harakatlanish ko'nikmalarini hosil qilish kelgusida madaniyatli harakat ishtirokchilarini shakllantirishda muhim ahamiyatga ega. Shu bois ham Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida bu ishlarga o'zgacha tarzda ijobiy yondashilmoqda. Boshqarma xodimlarining sa'y harakatlari bilan viloyatdagi 15 ta maktabda yo'l harakat qoidalari bo'yicha maxsus sinflar jihozlandi. Toshkent viloyati hududida joylashgan maktablarda yo'l harakati qoidalari sinf xonalarini ko'paytirish choralari ko'rilmoqda. O'z navbatda ushbu sinf xonalarida dars beruvchi o'qituvchilarning ham bilim ko'nikmalarini oshirish ishlari amalga oshirilmoqda. Bugungi o'quv mashg'ulotimizda ushbu sinflarda dars beruvchi o'qituvchilarga bolalarga qanday qilib yo'l harakati qoidalarini o'rgatish kerakligi muhokama qilindi. Boshqarmamiz tomonidan bu kabi o'quv qo'llanmalari chop etilib, seminar qatnashchilariga tarqatildi. Bu kabi qo'llanmalarni boshqa maktab o'qituvchilariga ham tarqatish choralari ko'rilmoqda. Dars o'tuvchining o'zi muayyan tajribaga ega bo'lsa, undan bilim oladigan o'quvchilar ko'p narsalarni o'zlashtirishadi. Darslarni ko'rgazmali qurollar, rasm va foto suratlar bilan boyitgan holda olib borish esa uning samaradorligini oshiradi. Seminarga shuningdek Toshkent shahar yo'l harakat xavfsizligi jamiyati, transport instituti o'qituvchilari, O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligining transport instituti malaka oshirish va qayta tayyorlash markazida faoliyat yuritayotgan ekspert konsultanti koreyalik professor Pyong Un Chehan taklif etildi. Ular ham o'qituvchilarga bolalarga dars o'tishda nimalarga e'tibor qaratish lozimligi, qoidalarning bolalar uchun mo'ljallangan boblari to'g'risida ma'lumotlar berishdi. Bugungi o'tkazilgan o'quv seminar mashg'ulotidan yig'ilishimizdan asosiy ko'zlangan maqsad yosh bolalar bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida maktablarimizda yo'l harakati qoidalari bo'yicha o'qituvchilari yosh farzandlarga o'g'il qizlarimizga yetkazish kerak bo'lgan ma'lumotlarni qay tartibda,
qay usulda yetkazishni ko'rsada fikr mulohazalar bilan almashdik. Bunga qo'shimcha dasturlar, qo'shimcha o'quv qo'llanmalari va boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun ko'rgazmali o'quv qurollarini namunalarini tavsiya etdik. Mashg'ulotimizda vaqtida asosiy berilgan urg'ularimizdan biri bu, demak, yosh bolalarni yo'llarda harakatlanish qoidalariga rioya qilishi, madaniyati, o'zini yo'lda tutish qobiliyatini shakllantirib borishni nazarda tutgan bo'lsak, ikkinchi tomondan o'qituvchi murabbiylarni yo'l harakati qoidalarini tushuntirish, ularni o'rgatish bobida malakasini oshirishga qisman erishdik desek mubolag'a bo'lmaydi. Seminar mashg'ulotining davomi sifatida bolalar ishtirokida yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan hududlarga chiqilib, hodisaning kelib chiqish sabablari yig'ilganlarga tushuntirilib, atroflicha tahlil etildi. Bu o'qituvchilarga ma'qul keldi. Seminar jarayonida biz yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini mukammal o'rganib chiqdik. Albatta, bu seminarni biz uchun foydali taraflar juda ko'p. Bu seminarda o'rgangan bilimlarimizni biz maktab jamoasi va maktab o'quvchilariga yetkazamiz. Ushbu amalga oshirilayotgan ishlar harakat xavfsizligini ta'minlashda katta ahamiyatga ega. Bunday mashg'ulotlarni reja asosida muntazam o'tkazib borishga kelishib olindi. Zero gap kelajagimiz egalari haqida ketar ekan, bu boradagi har bir ijobiy tadbir o'z samarasini beradi. Sovuq kunlar ortda qoldi. Pandemiya, izg'irinli kunlar sabab aksariyat vaqtlarini o'z uylarida o'tkazgan hamyurtlarimiz kun isishi bilan tabiat qo'yniga oshiqishmoqda. Ayniqsa Toshkent viloyatining tog'li hududlari, xususan Parkent tumani ayni kunlarda dam olishga chiqqan odamlar bilan gavjum. Kimdir do'stlari, boshqa birov oila a'zolari bilan birga ko'k somsa uchun, so'lim tabiat bag'rida varrak uchirib dildan g'uborlarni chiqarish uchun bu yerga kelgan. Shu sabab tumanning aksariyat avtomobil yo'llarida transportlar oqimi gavjum. Hattoki ayrim joylarda sun'iy tirbandliklar ham hosil bo'lmoqda. Bu esa harakatlanish xavfsizligini ta'minlash yo'nalishidagi ishlarni kuchaytirish, mazkur hududga qo'shimcha kuchlarni safarbar etishni taqozo qiladi. Yurtimizga tashrif buyuruvchi mehmonlar va fuqarolar dam olish maqsadida tog'li hududlarda joylashgan dam olish maskanlariga tashrif buyurmoqdalar. Shuning uchun ushbu hududlarda yo'l patrul xizmati inspektorlari yo'llarda muntazam ravishda harakat xavfsizligini ta'minlamoqdalar. Barcha tashrif buyuruvchi fuqarolarimizdan yo'llarda yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini, belgilangan tezlik me'yorlaridan oshirmasliklarini va quvib o'tish qoidalarini buzmasliklarini, yo'l belgilariga to'liq amal qilishlarini so'rab qolgan bo'lar edik. Bu harakat ishtirokchilarini xavfsizligini ta'minlashda juda muhimdir. To'g'ri, Parkent tumanidagi tog'li yo'llar anchayin tor. Shu bois bu hududda har bir harakat ishtirokchisi yo'l harakati qoidalari talablariga qat'iy amal qilishi shart. Ammo ayrim hollarda shoshqaloq, qoidalarni mensimaydigan, harakatning o'zga ishtirokchilariga nisbatan hurmatsizlik qilib yoki navbati bilan yurishga sabr chidamay, qarama-qarshi yo'nalishdan harakatlanayotgan haydovchilar ham uchrab turibdi. Ularga nisbatan esa tegishli tartibda choralar ko'riladi. Qoidalar talablariga amal qilinsa, madaniyatli harakat ishtirokchisi bo'linsa, ko'plab ko'ngilsiz holatlarning oldi olingan bo'lardi. Afsuski, buni barcha birdek tushunmaydi. Natijada esa mana bu kabi yo'l transport hodisalari yuzaga keladi. Dam olish uchun shaylangan insonning kayfiyati ham buziladi. Shu bois viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tog'li hududlarga kelgan har bir haydovchini ogohlantirib, ulardan yo'llarni to'sib qo'ymaslikni, qatnov qismini asossiz ravishda band etib, boshqalarga xalal bermaslikni, qarama-qarshi yo'nalishga chiqmaslikni, madaniyatli harakat ishtirokchisi bo'lishni so'rashadi. To'g'ri-da, axir o'zimizni o'zimiz asramasak, kim asraydi? Bu unchalik mushkul ish emas. Buning uchun ozgina sabr va bir-birimizga nisbatan ozgina hurmat bo'lsa, shuning asnosida qoidalar talablarini bajarsak bo'ldi. Ana shundagina bugungi yaxshi dam ertangi mehnatga hamdam bo'ladi. Ro'za-i Ramazon kunlarida bu juda ham muhim. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati vakillari bir qator profilaktik tadbirlarni amalga oshirmoqda. Quyidagi lavhalar shu haqda.
Jizzax viloyati hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega avtomobil yo'lining davon qismida yuk bilan harakatlanayotgan avtomashinaning tormoz tizimi ishlamay qolishi oqibatida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Joriy yilning 6-aprel kuni soat 14:30larda Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 Termiz Toshkent avtomobil yo'lining 996-kilometrida Navoiy viloyati Navbahor tumanida yashovchi 1977-yili tug'ilgan haydovchi SAMS rusumli yuk avtomashinasini boshqarib borayotib, o'zidan oldinda bo'lgan Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida yashovchi 1992-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Lacetti rusumli transport vositasining orqa qismiga urilishi natijasida Lacetti rusumli transport vositasi qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketib, Toshkent-Termiz yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida yashovchi 1975-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi VAZ 2106 rusumli avtomashina bilan to'qnashib, pastlikka tushib ketgan. Natijada ko'ngilsiz hodisa natijasida bir nafar fuqaro vafot etgan va ikki nafar shaxs turli darajadagi tan jarohati olishgan. Bizga ma'lumki, fizika qonunlariga asosan har qanday jism yuqoridan pastga inersiya kuchi ta'sirida katta tezlikda harakatlanadi. Mazkur yo'l transport hodisasida ham yuk avtomashinasi haydovchisi avtomashinada bo'lgan yuk miqdorini hisobga olmaganligi, tajribasizligi oqibatida avtomashinasining uzatmalar qutisini belgilangan me'yorda ushlab tura olmaganligi, buning oqibatida yuk avtomashinasining tormoz tizimi pnevmatik yoki havo kompressor ekanligi bois keskin tormoz berishi oqibatida avtomashinaning tormoz tizimi ishdan chiqishiga olib kelganligi ma'lum bo'ldi. Shu sababli yuqoridagilarni inobatga olgan holda barcha yuk avtomashinalari haydovchilariga yuk bilan harakatlanganda belgilangan me'yor talablarga amal qilishlarini, avtomobil yo'llarining davom qismida hushyorlikni yo'qotmasliklari va albatta yo'l belgilariga qat'iy amal qilishlari lozimligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Lavhadan xulosa yasash har bir oqil insonning o'z hukmiga havola. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududida haydovchining rul boshqaruvida hushyorlikni yo'qotishi yo'l transport hodisasiga sabab bo'ldi. 2021-yilning 6-aprel kuni soat 9:30larda Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 Toshkent-Termiz avtomobil yo'lining 984-kilometrida Namangan viloyati Namangan shahrida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan haydovchi Nexia 2 rusumli transport vositasini boshqarib borayotib, o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan MAN rusumli yuk avtomashinasi tirkamasining orqa qismidan urib, to'qnashuv sodir etgan. Natijada mazkur ko'ngilsiz hodisa oqibatida Nexia 2 rusumli transport vositasida bo'lgan Namangan shahrida yashovchi 1997-yilda tug'ilgan yo'lovchi tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Jizzax filialining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Bu kabi yo'l transport hodisalaridan tegishli xulosa yasagan inson ulardan ancha uzoq yuradi. Mazkur yo'l transport hodisasining kelib chiqish sabablari voqea joyida mas'ul xodimlar ishtirokida o'rganib chiqilganida, voqea joyida tormoz izining mavjud emasligi, bu esa o'z navbatida haydovchining oraliq masofani saqlamaganligi, rul boshqaruvida hushyorlikni yo'qotishi oqibatida sodir etilganligidan dalolat bermoqda. Shu o'rinda barcha haydovchilardan rul boshqaruvida hushyorlikni yo'qotmasliklarini, tezlik me'yorlariga amal qilishlarini, albatta charchoqlik alomatlari bilan rul boshqaruviga o'tirmasliklarini yana bir bor eslatib o'tamiz. Oltilarda bordim, zapravka ketdim. Qayerdan zapravka? Sayxondan. Sayxondan, ha? Qancha gaz soldingiz? 27 ta gaz soldim. 27 kub. 27 litr kub soldingiz, to'g'rimi? Keyin soat nechida sodir bo'ldi holat? Bilmayman. Ishga ketayotgandim, ishga boradim, Zyakorga. Qayerga? Zyakorga ishga. Mahallaga boradim. Shuni to'xtat. Hech narsa yo'q. Bir tanaga bangla bitadiran. Gurov kim o'rdimi debdan? Aldim o'ylanib qochib ketdim, men valisini hal qilaman. Qachon oxirgi marta gaz balonni sinovdan o'tkazgansiz? O'sha sinovdan o'zi 4 oymi? 5 oy bo'ldi o'lganim. Qaysi sana? Siz boshqarishga o'lganingiz, to'g'rimi? Buni o'tkazganim, hal qilganim.
Bilmeyiz kaç on hürmet oturuyor. Şu manada kiletirdim. Pişakotta indi odam utup kaytettik ve sikken kiletirdim. Bir de moşinga bana bir kattı udar minnim akıllı da oynana sınıp içi çangı turpa uçtu çangı. Yıldaki kurumda oldum da çikkaga olup kurtardım da şöp su kuyucu uzun bozu aldım. Kullarım konu öttü. Hiç şöp arkaya karasan hamma bakkara çoktu. Kilip vaziyatta bileydim. Kisan bir yılda moşin. Hiç kim tancarova tomadı moşin etti. Bir uzun edin, taksi kalama. O da şurup bir bir uzun edin. O da öntel asır adına karın, hemen yırt var yani orada. 13 aprel günü soat ertalab 7:40 atrofida Jizzax shahar Mustaqillik ko'chasida baxtsiz hodisa sodir etildi. Ya'ni toza hudud davlat unitar korxonasiga tegishli bo'lgan chiqindi yig'ish maxsus transport vositasida o'rnatilgan gaz balon portlashi oqibatida shu ko'chada bo'lgan Cobalt rusumli hamda ko'chaning narigi betida turgan u tomon ikkinchi tomonida bo'lgan Nexa 1 rusumli hamda Spark rusumli transport vositalariga jiddiy zarar yetkazilgan. Ushbu baxtsiz hodisa tufayli piyodalar yo'lkasidan o'tayotgan 2 nafar piyoda og'ir tan jarohatlari bilan shifoxonaga yuborilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Haydovchilar tomonidan transport vositalarini boshqarish vaqtida oraliq masofani saqlamaslik yoki quvib o'tish qoidalariga amal qilmaslik aksariyat hollarda ayanchli yo'l transport hodisalari bilan yakun topmoqda. Ayniqsa ushbu holatlar davlat va xalqaro ahamiyatga ega avtomobil yo'llarida hamda avtomobil yo'llarining davom qismidan pastga harakatlanish davomida sodir bo'lmoqda. Hozirgi lavhamizda joriy yilning 26 mart kuni G'allarol tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega Toshkent Termiz avtomobil yo'lining 1011 kilometrida yo'lning davon qismida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari misolida kuzatamiz. Sekin ketayotdi. Aha. Sekin ketayotdi. Mallar bor. 80 tezlikka kelyaptim. Keyin abdum qo'shmoqchi bo'ldim. Bu yoqimdan kel market qilgan vaqtda, yo'q, men shuni ketayotdim. Narigi yo'lda yo'l bermaydi. Bu yoqdan qo'shib chiqdim. O'ng tomondan chiqqan mashina baror kelyapmiz. Ungacha bu chiqdim, bu yoqdagi market qilgan paytda men osan mashina bor. Bitta shuni qo'ydim bo'ldi. Машина туры тұрды. Шымен да арқа қарасам, арқа бұпыр кіріп. Siz lavhalarda ko'rgan yo'l transport hodisalari aynan haydovchilarning oraliq masofani saqlamaslik yoki quvib o'tish qoidalariga amal qilmaslik oqibatida sodir etilgan. Shu sababli barcha haydovchilardan rul boshqaruvida albatta o'zlaridan oldinda harakatlanayotgan transport vositalari bilan oraliq masofani saqlashlarini hamda quvib o'tish qoidalariga qat'iy amal qilishlari lozimligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Yaqin daqiqalar davomida siz tomosha qilgan lavhalar avtopatrul ijodiy xodimlari tomonidan kunutun tasvirga olinadi. Ularning kelgusi reytlari qaysi viloyatlardan olib borilishini keyingi ko'rsatuvimizni tomosha qilgach bilib olasiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.